Assalomu alaykum, подписчик lar. Xudo xohlasa, bugungi videomiz Damas bo'ladi. Bu 98, 99 mi, 98 ishlab chiqarilgan, Eldin ishlagan, краска si bor. Ballonga kelsak, ballonlari toza, motori bir oy bo'libdi, do'stlar. Remontlangandan bir kilt mashinamiz, magnitofon, kolonka, hamma zoti bor, mana barlari bor qo'yilgan. Buning bahasi 20 million so'm, qaytalanib kelishadi, do'stlar. Bemalol aloqa chiqasizlar, xudo xohlasa. Aloqa chiqib, shu mashinani sotib olsanglar bo'ladi. Mana ko'rinishlar. Mashin tayin, bir kilt uradi ekan. Akkumulyator ham toza qo'ygan, bir oy bo'libdi qo'ygandan. Motor ham ishlatilgan, bir oy bo'libdi. Ballonga kelsak, ballon ham toza, mana ko'rganda. Xullas, mashin tayin, haydaysizlar, ketaverasizlar. Xohlasang ген, xohlasang доверенность beriladi. Murojaat uchun telefonlar 90 420 00 35 raqamli telefon qiziqqanlar bemalol. Telegram, WhatsApp'imiz bor, do'stlar. Mana mashina ko'rinishlari. Damas olaman, yig'ilib qo'yasiz. Arzon Damas olaman deb yurganlar shu videoni yuborib qo'yinglar, do'stlar. Hozir kelishib chiroytib beradi. Manzil Qoraqalpog'iston Respublikasi, Berun tumanida kelasiz. Kimda shunday mashina bo'lsa, naqd pulga sotib olamiz, sotib ham berib, shunday xizmatlarimiz yo'q, bemalol yana 0035 raqamini telefon etasizlar. Ma'lumotlarni shu so'rashtirib, surishtirib olaverasizlar. Do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.